Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari. Sizlarga hozir yangi kelgan mahsulotimiz Kluka Box bilan tanishtirib o'taman. Bu yangi yilga barchamizga yangi sovg'a bo'ldi. Sababi hozirgi kunda judayam сахар kasalliklari ko'payib ketdi. Yoshlarimizda ham bu kasallik judayam avj olyapti. Kluka Box сахар ni контроль qiladi va qondagi qand miqdorini me'yoriga keltirib beradi. Kluka Box питания ni va ishtahani bir me'yorga, tartibga keltirib beradi. Ko'p yeb qo'yishdan, har xil shirinliklarga bo'lgan moyillikni qaytarib turadi. Qondagi qand miqdorini kamaytirib, yomon xolesterinlarni tanadan chiqib ketishiga yordam beradi. Kluka Boxni faqatgina сахар bilan og'rigan bemorlarga emas, bu judayam kuchli semizlik kasalliklariga duchor bo'lgan va o'zida keraksiz yog'larni ko'p his qilayotgan bemorlarimizga ham tavsiya qilamiz. Sababi bu organizmdagi yog' foizini kamaytirib, vaznni nazorat qiladi. Kluka Box tarkibidagi ekstraktlar bilan boyitilgan kapsulalar bitta paketchada to'rtta bo'lib, bu ertalabda ovqat bilan birgalikda iste'mol qilinadi va bemalol hayot tarzini davom etkazsa bo'ladi va judayam qulay va sifatli mahsulot. 363 000 so'm bir oyga yetadigan mahsulot. Bu bemalol сахар kasallari bilan kasallangan bemorlarimiz, mana, tarkibida xrom ham bor. Bu bemalol iste'mol qilib, сахар dan qo'rqmasdan hayot faoliyatini kechirsa bo'ladi. Barchaga tavsiya qilib qolamiz.